Dahshatli yong'in sabab hozir, o'rtoqlar, mana shu xonadonda yashash imkoniyati yo'q. To'g'risi, karta raqam qoldirishga qo'rqyapman. Chunki bizani лицо yimizdan bo'lgan musibatdan foydalanib odamlar karta raqamni o'zgartirib qo'yib, o'zi uchun foyda ko'rmoqchi bo'lgan har xil insonlar bor. Bilmadim, balkim inson toifasiga kirmas, hayvon toifasiga ham kirishi mumkindir. Chunki birovni musibatidan foydalangan va xursand bo'lgan bu odamgarchilikka kirmaydi. Oldimda, o'rtoqlar, shu xonadon egasi, ism familiya, o'zini tanishtirib ol. Yosib Azimov. Beshqarog'och mahallasi, 177-uy. Uchtepa tumani. Xonadan xonaga yong'in o'tib ketgan. Uylarni hammasi yonib ketibdi, o'rtoqlar. Shu ikkitagina xona bor ekan. Hozir shu ikkitagina xonada jon saqlab turishibdi, lekin uni ham tomi ochiq holatda. Kimdir shu tomini yopishga yordam berish uchun tunikada ishlar yoki taxta ishlab chiqarar. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bir dona mix bo'lsa ham o'zini hissasini qo'shmoqchi bo'lgan tadbirkorlarga ham murojaatim, o'rtoqlar, befarq bo'lmaylik. Rozi bo'lsang, telefon raqamingni qoldiraman. Sizlarni guvohinglarda, uy egasini guvohligida aytyapman. Bir sim puliga aloqam yo'q, Xudodan qo'rqaman. Shunchaki befarq bo'lmaylik, o'rtoqlar. Hech bo'lmaganda videoni yaqinlarga tarqatib qo'yaylik. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.